Huquqni muhofaza qiluvchi organlardan olingan tezkor ma'lumotlarga asosan 2022 yil 2-sentyabr kuni soat tungi 1lar atrofida Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bo'limi hamda Milliy gvardiya Samarqand boshqarmasi xodimlari hamkorligida Samarqand tumani hududida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tumanning Mo'lyon mahallasida yashovchi 1990-yilda tug'ilgan Muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi va 135 moddalari bilan sudlangan shaxs hamda Samarqand tumani Ohalik mahallasida yashovchi fuqaro o'zaro til biriktirib Ilonli mahallasida it urushtirish uchun maxsus joy arena tashkil qilib 143 nafar fuqaro va respublikaning turli viloyatlaridan it urushtirish uchun kelgan shaxslarga 1 million 500 ming so'mdan pul tikib itlarni urushtirish uchun sharoit yaratilgan qimorxona tashkil qilinganligi aniqlandi. Surishtiruv ishlari davomida ushbu fuqarolar o'rtasida Telegram ijtimoiy tarmog'ida yashirin guruh ochilgan bo'lib, mazkur sahifada qimorxona sharoitlari, narx-navolar va o'yin kunini belgilashgan. Tadbir vaqtida ushbu shaxslar kelishilgan pullarni tikib, itlarni urushtirayotgan vaqtda qo'lga olindi. Shuningdek, olingan tezkor ma'lumotlarga ko'ra, Qashqadaryo va Xorazm viloyatlaridan kelgan it urushtiruvchi shaxslar orasida o'zaro nizo va kelishmovchiliklar bo'lib, agarda bu qumor o'yinida Qashqadaryo viloyati vakillari boy bergan taqdirda, xorazmliklar bilan janjal uyushtirmoqchi bo'lganliklari aniqlandi. İçki İşler Başkarması xodimlari tomonidan ommaviy janjalning oldi olindi. Fuqarolar İçki İşler Başkarmasiga olib kelinib, tomoshaga kelgan fuqarolar bilan tezkor profilaktik tadbirlar olib borildi. 16 nafar it egalari O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 191-moddasi tartibida ma'muriy javobgarlikka tortildi. Qimorxonani tashkil qilgan 2 nafar shaxsga nisbatan esa tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.